Assalomu alaykum, aziz o'quvchilarim. Hozirgi darsimiz adabiy o'qish darsi. Kitob daftarlaringizni olib, ekranga yaqinroq kelib o'tirib oling. Bugungi o'tiladigan mavzuyimiz yalqov. Darsimizning maqsadi shoir Shukur Sa'dulla haqida ma'lumot olasizlar. Yalqov matnini tushunib, to'g'ri o'qish qoidasiga amal qilgan holda o'qiysizlar. Kattalarga yaqindan yordam berishga odatlanasizlar. Biz o'tgan darsda sizlar bilan qaysi mavzu haqida suhbatlashgan edik? Bir esingizga soling. Ha, barakalla. Bahor va Navro'z matnlari bilan tanishgan edik. Sizlar uni menga o'qib jo'natdinglar. Uyda ayollarga ham takror o'qib berdinglar. Bugun esa biz matnimizni yozgan shoir bilan tanishib olamiz. Shukur Sa'dulla bolalarni yaxshilikka, to'g'ri so'zlikka undovchi she'rlar, hikoyalar yozib qoldirgan. Bugun biz uning yalqov matni bilan tanishamiz. Yalqovlik o'zi nima bolajonlar? Rasmlarga diqqat bilan e'tibor berib, o'z fikrlaringizni menga aytib ko'rishga urining. Demak, quyidagi rasmlar asosida o'z fikrlaringizni menga yozib qoldiring. Yoki bo'lmasam, uyda ota-onangizga rasm asosida so'zlab bering. Hozir kitobingizni 84-sahifasini ochib, meni kuzatib o'tiring. Nima yaxshi-yu, nima yomon? Bugungi darsimizda nima qilsak yaxshi bo'ladi, nima qilsak yomon bo'lish haqida bilib olamiz. Kelinglar unda o'qishni men boshladim. Sizlar ham kuzatib o'tiring. Yalqov. Ariq bo'yida turgan keksa ayol shu o'rtada o'ynab yurgan bolaga yalindi. "Hoy o'g'lim, bu yoqqa kel tezroq. Nima ishingiz bor? Aytavering", dedi bola yaqin kelmay. "Ariq chuqur ekan, qo'limdan ushlab tur, suv olib olay." "Ey, engashib ola qoling-da o'zingiz. Belim bukilmaydi, dardmandman", dedi keksa o'ksinib. "Yonboshlab paqirni suvga solsangiz to'ladi. Keyin asta ko'tarasiz. Shu ham ish bo'libdi-yu. Aql o'rgatguncha yordamlashgin. Hammaning ishini qilib malay bo'lib qolaymi?" dedi bola. "O'ta ketgan yalqov ekansan", dedi keksa qiynalib suv ola boshladi. Yalqov esa pinagini buzmadi. Bolajonlar, o'ylab ko'ringlarchi, bola to'g'ri ish qildimi? Siz ham matnni qayta 3-4 marotaba o'qib chiqing. Matnni qayta o'qib chiqqan bo'lsangiz, hozir ozgina dam olib olamiz. Раз, два, три, четыре. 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 Хорошо, продолжим. Руки поднять вверх. Раз, сжать кисти в кулак. Два, разжать кисти. Повторить 8 раз. Затем руки расслабленно опустить вниз, потрясти кистями. Темп средний. Раз, два, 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 раз, два. И потрясти кистями. Голову наклонить вперед. А теперь так. Стоя, руки на поясе. Раз. Повернуть голову максимально далеко вправо. Вернуться в исходное положение. 2. Повернуть голову максимально далеко влево. Вернуться в исходное положение. 3. Вдох,
пауза. Выдох, пауза. Повторить 4 раза. Темп средний. Раз, два. Вдох, пауза. Выдох, пауза. Раз, два. Вдох, пауза. Выдох, пауза. Kitobni kuzatib, ko'zlaringiz toliqqan bo'lsa o'qib, bo'ynlaringiz ozgina og'rib qolgan bo'lsa, ozgina mashq qilib olganimizdan so'ng yozilib ketdimi bolajonlar? Unday bo'lsa darsimizni davom ettiramiz. Darsimizni qanday o'zlashtirib olganingizni bilib olish uchun men sizlarga quyidagi savollarni beraman. Bugun qaysi mavzu haqida suhbatlashdik? Yalqovlik. Hikoyani kim yozgan ekan? Shukur Sa'dulla. Bola to'g'ri ish qildimi? Yo'q, to'g'ri ish qilmadi bolalar. Biz shu bolaga o'xshashimiz kerakmi? Aslo yo'q. Matnni o'qib, tushunganingizni ota-onangizga so'zlab berishni o'rganing. Uyga vazifa: Yalqov hikoyasini qayta o'qing. Rasmlarni chizing. Yalqov o'ziga yov maqolini yod oling. Mana bu smaylikchalar, rag'bat kartochkalari yaxshi o'qigan o'quvchilarimga